Suyagi butunmi buni? Kecha qovurg'asi sindi bechorani. Polni kraska bo'lgani, oka bu. Nima, yarimgacha bo'lsinmi? Yarim ala-bulo bo'lsinmi? Yurish qanday aka buni? Yurishi nozik bunday. Delovoycha. Yili necha oka buni? Yili otangdan katta. To'g'ri savol berlar, olasanmi yo'qmi? Bo'lmasa yo'qol. Narxi necha pul? 8000 berib olib ketaman. 8000 ga jentra beryapti. Bor jentra. Nima qilib turibsan Ladachan oldida? Bor yo'qol. Ya assalomu alaykum. Hozirda yaxshimisiz? Balosiz. Jiguli haqida qo'shiq aytdingiz, hamma Jigulim sotilib ketdi opajonim. Yo'q, xursandman. Nima xizmat opajon? Endi uka bizga Lada kerak edi. Mana Lada siz uchun chiqarilgan opajonim. Bir yangi ashula aytganman Lada degan. Shunga klipimizga kerak bo'lyapti Lada. Bo'ldi opajon. Nech bo'ldi masalan narxini buni? Endi bozor 38 qildi. Endi opajon sizning hurmatingiz bor. 30 ga berib yuboraman. Tavba qildim, odam ham shunday noinsof bo'ladimi? Bor yo'qol jantranga ket, xafa qilib qo'yaman o'zi. Bo'ladimi? Bo'ladi, qizil rang kerak dedi. Olamiz. Opajon endi shuncha arzon qilib berdim. Bitta Bobur avtofurush deb istoriya qo'yib berasiz, ha? Xo'p. Opajon yana bitta iltimosim bor. Xo'p. Shu Xitoydan Li Huan Chung Chang degan mashina olib kiryapmiz. Shuni ham bir qo'shiq qilib bering. Nimaga? Ketmayapti-da, ona nimaga? Lada, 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 lada.